Bugün 7 yanvar 2024 yıl. Tomoshabinlarimizdan ko'pgina savollar tushyapti. Bahorgi mavsumga nima ekasiz? Qachon ekasiz degan savollar berilyapti. İzohlar qismida javob berishga harakat qildim, ammo lekin bu savollar to'xtamayotganligiga buning uchun alohida video tayyorlashni o'rinli deb bildik. Bahorgi mavsumga o'zi biz bodring ekmoqchi edik. Fakat sizga ma'lum, biz isitish tizimini qildik. Mana. Isitish tizimimiz tayyor bo'ldi, fakat kotyolimiz hali tayyor emas. Kotyol masalasi biroz nozik bo'lganligi uchun biz ko'pgina odamlarni sinovdan o'tgan, ko'pchilikka kotyol qilib bergan odamga qildirishga qaror qilovdik. Faqat u odamni juda mijozi ko'p ekan, navbat katta bo'lganligi uchun bizning navbatimiz qachon kelishi hali noma'lum. Ya'ni biz dekabrni boshida borib navbatga turganimizda bizga aytishdiki, fevralni boshlarida xudo xolisa tayyor bo'ladi. Sog'lig omonlik bo'lsa, chiqanaqangi oilada muammolar chiqmasdan, ishni suratiga ta'sir qilmasa, nasib qilsa uzog'i bilan fevralning 10-ida tayyor bo'ladi deb usta aytgandi. Bodring juda tez yetiladigan o'simlik hisoblanadi. Ko'chati uzoq 30 kunda tayyor bo'ladi. Yaxshi sharoit bo'lsa, bo'lmasam 20 kunda ham yetilishi mumkin. Urug' tashlangandan keyin o'zi 60 kunda mevaga kiradi. Endi ba'zan rivojlanish sal sekinlashdi, u bu deganda naviga qarab albatta 70 kunlarda ham hosilga kirishi mumkin, ya'ni 60-70 kunda. Yerga ekkandan keyin yana shu 30 kun ichida mevaga kiradi. Shundan kelib chiqib, bu ko'chati tez tayyor bo'lganligi uchun va bizni kotyolimiz qachon aniq tayyor bo'lishini bilmaganligimiz uchun biz hozir bodring ekadigan bo'lsak, deylik, aniq 10 fevralda tayyor bo'lishini aniq bilsak-u, shundan kelib chiqib ko'chatchiga buyurtma qilishimiz mumkin edi. Deylik, 12 fevralga tayyor bo'lsin deb. Ya'ni kotyolimizni qo'ydik, o'rnatdik, 1 kun, 2 kunligi suvni isitishga, boshqaga yerni tayyorlashga vaqt ketdi deb 12 fevralga deb buyurtma qilishimiz mumkin edi. Lekin agar kotyol u paytga tayyor bo'lmay qolsa, kechikib ketsa 5-10 kunga, ko'chatchi aytadiki, olib ket, olib ket ko'chatingni deb bizni keyin xunob qiladi. Bu ham uncha yaxshi bo'lmaydi. Shu tufayli hozir biz ko'chatga ham buyurtma berolmay turibmiz. Va balki bodring eka olmasligimiz ham mumkin. Ya'ni biz hozir birinchi kotyolni o'rnatib, uni yoqib ko'rib, kotyolni va isitish tizimini haqiqatda to'g'ri ishlayaptimi, muammo yo'qmi deb tekshirib olgandan keyingina ishonch hosil qilib biron bir ekin ekmoqchimiz. Va o'sha paytda agar tayyor bodring ko'chati bo'lsa, balki bodring ekarmiz. Bo'lmasam boshqa topgan ko'chatimizni sotib olib ekishimizga to'g'ri keladi. Odatda ishonarli bo'lish uchun albatta ekadigan odam ko'chatchiga buyurtma qiladi. Ammo endi bizniki hozir vaziyat shunday bo'lganligi uchun biz tavakkal qilib, ya'ni buyurtma qilmasdan kimdir ortiqcha ko'chat qilgan bo'lsa, o'sha odamdan bor ko'chatini olib, shu ekinni ekamiz. Yuksak ehtimol bulg'or qalampiri eksak kerak, agar bu turishda bo'lsa, ya'ni bodring ekolmasak degan taxminimiz bor. Ya'ni bilmayman, balki pomidoram bo'lib ketishi mumkin. Ammo hozircha shu ehtimol bulg'or qalampiriga qarab ketyapti. Va sizning savolingizga javoban aytishim mumkinki, bodring ekmoqchi bo'lib rejalashtiryapmiz. Ammo sharoit bodring ekishimizga imkon beradimi, yo'qmi bilmaymiz. Natijada biz yana shu tavakkal qilib, oxirigacha kutib, qanday ko'chat topolsak, o'shani ekishni maqsad qilyapmiz. Va qachon degan savolga o'sha fevralning 10-igacha, xudo xolisa balki 5-ida tayyor bo'lar, umid qilaman ertaroq tayyor bo'ladi. Ya'ni eng kechi 10 desak, taxminan 15-larida
ekmoqchimiz nimani eksagan. Shu dehqoningizni kuzatib boring. Davomi yana ham qiziqroq bo'ladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun katta rahmat. Sal qolsa esimdan chiqa yozibdi. Agar Nobodo mana bu isitish tizimimiz va o'rnatgan kotelimizda yoki ikkalasidan bittasida muammo chiqib isitib berolmaydigan bo'lib qolsa, biz fevralni 15-ida ham eka olmaymiz ekinlarimizni. Unday bo'ladigan bo'lsa, biz oddiy isitish tizimisiz shaklda ekamiz ekinni. Ya'ni bu holatda taxminan martni 3-5 sanalarda ekamiz. Chunki fevralning ichida daydi sovuqlar kelib qolish ehtimoli bor. Oldingi yillar shuni ko'rsatyapti. 21-yil bahorda adashmasam havolar issiq bo'lyapti deb biz 14-fevraldamikan bulg'or qalampir ekuvdik. Keyin 19-lardami sovuq kelib qoldi. To shu 25-igacha o'sha sovuqlar davom etdi. Ma'lum bir ma'noda natijada ekinimiz biroz qiynalgan edi. Shunaqangi xatarga qo'ymaslik uchun ekinni va o'zimizni biz shu 28-fevraldan keyin ekishni ma'qul ko'ramiz. Isitish tizimi qo'llanilmaganda. Ya'ni bulg'or qalampirlari nisbatan sovuqqa chidamliroq ekin bo'lganligi sababli ularni shu 1 mart, shu 28-29-fevrallarda eksa bo'ladi. Ammo bodring bo'ladigan bo'lsa, unda 3 martdan keyin ekkan ma'qul. Isitish tizimisiz. Demak, agar eng yomon ehtimol, eng yomon hali qo'rqinchli ssenariy amalga oshadigan bo'lsa, isitish tizimlarimiz ish bermaydigan bo'lsa, ma'lum bir sababga ko'ra bu qilgan isitish tizimlarimiz, turbalarimiz faqat ko'rk bo'lib turadi bu yil va biz ruschalab xolodniy deydi, sovuq yerga boshqacha qilib aytganda ekin ekamiz va buni ekish vaqti mart oyini 10-chi sanasigacha hisoblanadi. Sal ertaroq chiqarishga urinaman desangiz. Qaysidir masalalarga to'xtalmay o'tib ketgan bo'lsam, izohlar qismida yozib yuboring, javob berishga harakat qilaman. Umuman olganda ma'lumotni to'liq berdim deb o'ylayman.